Namangan shahridan Ozodlikka murojaat qilgan o'qituvchining aytishicha, xalq ta'limi bo'limi o'qituvchilarning barcha qarindoshlari pasport nusxalarini topshirish haqida shoshilinch ko'rsatma bergan. Bu topshiriqqa ko'ra o'qituvchi ota-ona, farzandlari, aka-uka, opa-singillari va hatto qaynona-qaynotasining pasport nusxasini topshirishi shart. O'qituvchilardan buning sababini so'ramaslik iltimos qilingan. Viloyat xalq ta'lim bo'lim boshqarmasi mulozimi qarindoshlar pasporti nusxasi elektron mehnat daftarchasini to'ldirish uchun kerakligini bildirdi. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Xorijda ishlayotgan O'zbekiston vatandoshi ukasidan pasporti nusxasini unga yuborish haqida xat olganini Ozodlikka yozdi. Davlat ishida ishlayotgan shaxslar yaqin qarindoshlarining pasportlari nusxasini topshirish talab qilinmoqda. Maqsad qandaydir internet portaliga yuklash kerak ekan. Agar shaxslarning pasporti ularni qiziqtirayotgan bo'lsa, buning o'qituvchiga nima aloqasi bor? Maktablar qachondan buyon DXX vazifasini bajarishni boshladi? Deb yozadi o'zbekistonliklardan biri. Namangan shahridagi maktablardan birining direktor o'rinbosari Telegram kanalida o'qituvchilarga shunday xabar yuborgan. Barcha o'qituvchilar diqqatiga, ertaga barcha yaqin qarindoshlaringiz, ya'ni ota-ona, aka-singil, qaynona-qaynota, turmush o'rtog'ingiz va farzandlaringiz pasport kopiyalarini metod birlashma rahbariga topshirsangiz, yangi ochilgan saytga informatika o'qituvchilari tomonidan joylanadi. Pasport kopiya albatta manzili ko'rsatilgan beti bilan ksera qilingan bo'lishi kerak. Ustozlar, bu topshiriq barcha davlat tashkilotlariga berilgan. Respublika bo'yicha iltimos, izoh so'ramang. Bizga Namangan shahar xalq ta'lim bo'limining kadrlar bo'limi tomonidan aytildi. Biz bajartiramiz. O'quv bo'limi deyilgan xabarda. Namangan shahridagi maktablardan birida ishlagan o'qituvchining aytishicha, u Andijonga borib ota-onasining pasporti kopiyasini olib kelishga majbur bo'lgan. Masalan, mening qarindoshlarimdan biri Andijonda, biri Toshkentda va yana biri xorijda yashayapti. Tug'ilgan uyimga borib, ota-onam pasport kopiyasini olib keldim. Endi boshqalarnikini yig'yapman. Tavba, qaynota qaynonamning pasport kopiyasini menga nima aloqasi bor, tushunmadim. Direktordan so'rasak, men ham bilmayman. Buyruqni bajaruvchiman, xolos, deydi o'qituvchi. Namangan viloyat xalq ta'lim boshqarmasi kadrlar bo'limining o'zini tanishtirmagan mulozimi o'qituvchilardan qarindoshlarining pasportlari kopiyalarini topshirish talab qilinayotgani tasdiqlar ekan, buning sababini yangi elektron mehnat daftarchasi bilan bog'ladi. Mehnat daftarchasini elektron bazaga kiritish maqsadida bu ish qilinyapti, dedi mulozim. O'qituvchi qarindoshlarining, qolaversa qaynota qaynonasining uning mehnat daftarchasiga qanday aloqasi bor degan Ozodlik savoliga mulozim javob bermadi. Boshlig'imiz Toshkentga ketgan edilar. Bu savolga ular javob berishadi. Men bilmayman, dedi mulozim. Ozodlik Toshkent shahri va Andijon viloyatidagi o'qituvchilar bilan bog'lanib, ularda ham qarindoshlarning pasporti nusxasi talab qilinayotgani yoki yo'qligi haqida so'radi. O'qituvchilar bunday tadbirdan bexabar ekanligini aytdilar.